Bor yo'g'i 10 ta insonga bu aksiyamiz amal qiladi. 1, 2, 3, 4, 5 ta instrument atigi 100 dollar. Buni ichida nimalar bor? Лазерный уровень 4D, oyoqlari, komplektatsiyasi, hamma narsasi bor. Mana bu yerda шуруповёрт imiz бесщёточный si qo'yilgan, akalar. Komplektida mana bunaqa o'zini eng noqulay joylarda ishlash uchun mo'ljallangan instrumentlari bilan birga, mana. Ko'ryapsizlar, mazaligini. Tez, sekin. Ikkita komplektida akkumulyatori bor. Mana shu насадка lar hammasi o'zida ichida chiqadi. Xo'p, ikkitasini ko'rsatdim. Bu болгарка ga насадка. Uylarda болгарка bo'ladigan bo'lsa yoki bo'lmasa shu набор o'zida ham болгарка bor. Болгарка ga shu насадка ni qo'yadigan bo'lsanglar, электропила bo'ladi yoki бензопила deymiz ham. Болгарка miz 125 talik болгарка. Eng qulayi, akalar, eng oddiysi emas, колбасный variant emas. Menga yoqadigan varianti болгарка ni mana shu bo'ladi. Оборот регулировка si bor, mana ko'rishinglar mumkin. Komplektida bor. Болгарка bo'lyapti, бензопила насадка bo'lyapti. Mana bu yerda to'rtli elektrodda ham ishlatadigan 350 amperli сварочный apparatimiz ham bor. Mana komplektida hamma narsasi bor. Massa, держак o'zini очки si bilan. Narxi 100 dollar. Arziydi yo'qmi? Fikringlarni pastda kutamiz. Agar video yoqqan bo'lsa, layk esdan chiqmasin. Storiesida kuzatib boring. Qisqacha aksiyalarni qo'yib boramiz.